Mahmud Murodov ishtirokidagi jang O'zbekistonda jonli efirda namoyish etiladi. Assalomu alaykum, Shumbola TV kanalining aka va ukalari. Uzoq tanaffusdan so'ng biz o'z ishimizni to'liqligicha boshladik. 29-avgust kuni Las Vegasda UFC Arex Sport majmuasida Vegas 35 turniri bo'lib o'tadi. Kechaning asosiy kartida Edison Barbosa va Giga Chikadze o'zaro to'qnash keladi. O'zbekistonlik MMA ishqibozlari uchun mazkur turnirning o'ziga xos jihati shundaki, unda ham yurtimiz Mahmud Murodov Jerlit Mirshedga qarshi jang qiladi. UzReport TV mazkur musobaqaga muxlislar tomonidan bo'lgan katta qiziqishni inobatga olib, UFC Vegas 35 turniri jonli efirda namoyish qiladi. Translyatsiya 29-avgust kuni Toshkent vaqti bilan erta tongda 7:00 dan boshlanadi. Musofirda bo'lgan akalarimiz uchun esa biz sizlar uchun ekraningizda ko'rib turgan Telegram manzilida translyatsiya silkasini qoldiramiz. O'tib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Ha, aytgancha do'stlar, Mahmud Murodovni jangidan mumaygina pul ishlab olishingiz mumkin. Qanday deysizmi? Buni yo'li juda ham oson. Kommentariyada men silka qoldiraman, o'tib o'z omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Aziz va qadrli obunachilar, nima bo'lganda ham Mahmud Murodovga omad tilagan holda videorolikimizni yakunlasak. Agarda sizga videorolikimiz ma'qul kelgan bo'lsa, like bilan baholab o'ting. Agarda kanalimizga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Sof savdo Qurbon hayiti munosabati bilan o'zgi chegirmalarini e'lon qiladi. Alhamdulillah, alhamdulillah, o'zi uchirgan futbolkalarini elektron tasbih, joyni mos bulardan xoli emas. Siz bularga erishish uchun sof savdo mahsulotlarini sotsoqol o'stiradigan minoxidil, simirtiradigan aminik kislotalar, proteinlar, oqargan sochlarni qoraytiruvchi shampunlarimizni xarid qilishingiz kerak bo'ladi. Moskva, Sankt-Peterburg, Toshkentda dastavka 1 soat ichida, Rossiyani boshqa shaharlarga esa 1 kunda ichida dastavka qilib yetkazib beramiz. Ekrandagi telefon raqamlarga telefon qiling hamda o'z bonuslaringizga ega bo'ling do'stlar.